Assalomu alaykum hammaga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Xudo xohlasa bugungi new article, yangi artiklimizni o'tib beraman inshaalloh. Xudo xohlasa qani bo'lmasam ketdik. Xudo xohlasa OBS'imiz yozayotgan bo'lsa, xudo xohlasa ketdik. Hop. Bugungi artiklim ajoyib. Yaxshigina. Hozir yarmiga yetib kelganman xolos. Sizlar kerakli so'zlari yarmiga yetib kelibman. Xudo xohlasa endi qolganini ertaga xudo xohlasa o'tib beraman. Qani bo'lmasam ketdik. Academic parental pressure means mana vocabulary'larni ham yozib ketganman. Academic parental pressure, ota-ona bosimi, o'qi deydi, men aytgan sohada yur deydi, shular. Academic pressure. Academic pressure is one of the major problems students are facing these days, which leads to deteriorating mental health. Hozirgi bu ota-ona bosimi asosiy problemalardan biri o'quvchilar, studentlar yuzlanayotgan. Shu kunlarda leads to deteriorating mental health. Mental health means deteriorating mental health, ruhiy sog'liqni yomonlashishi. Ruhiy sog'liqni yomonlashishiga sabab bo'ladigan shu ekan. And other issues in life. Boshqa muammolar. All parents trying to focus on their children's academic performance. Xo'p, hamma ota-ona trying to focus. Diqqat e'tiborini qaratishga harakat qiladi. Academic performance, child's academic performance, bolalarning muvaffaqiyatli bo'lishiga. But parents who put too much focus on grades, who put too much focus on grades means kimki faqatgina grades means baholarga e'tibor beradigan, bugun nechta baho olding, shunaqa, shunga o'xshash narsalar. And extracurricular activities va qo'shimcha mashg'ulotlar, extracurricular activities, and minimizing importance of social skills and competitions. Minimizing importance, o'rtacha muhimligi bor deyapti. Mana ko'rishingiz mumkin. Tupuchman faqatgina baholarga e'tibor beradi, darsdan tashqari qo'shimcha mashg'ulotlar beradi, ijtimoiy mahorati va rahm shafqati. Shular deyapti. Extracurricular activities, minimizing importance of muhimligini ko'rsatadi, social skill, ijtimoiy mahoratlar va rahm shafqatni. Shuning thought they should actually to contributing to their children's failure. Shuning uchun deyapti, they could actually contributing to their children's failure. My father could actually be contributing to mine successful person. Meni otam contributing hissa qo'shgan, meni muvaffaqiyatli inson bo'lishim uchun. When it comes to being well, qachonki biz yaxshi bo'lishga qaraganimizda, adjustment individuals and contributing member of society, adjustment individuals odamlarga qo'shilish va contributing member of society, member bo'lish, a'zosi bo'lish, societyda, jamiyatda. Each and every child has its own capability. Own capability means o'zini hammani misol uchun capability bo'ladi, qobiliyati bo'ladi. Misol uchun bitta odamda misol uchun singing bo'lishi mumkin, qo'shiq aytish bo'lishi mumkin, bitta odamda dancing bo'lishi mumkin, shunga o'xshash narsalar. And works according to his or her potential. Uning ehtimoliy naqasiga ishlaydi deyapti. But forcing the child to go beyond potential can turn out be dangerous. Uni forcing qilish means kuch ishlatish, urish, potential can turn out to be dangerous. Xavfli bo'lib ketishi mumkin. Misol uchun men aytgan kasbda ishlaysan, shunaqalar bo'lishi mumkin. In India, many families force their child
to go for a particular profession which they feel suitable for their children. Xo'p, juda ko'p tanishlar force their child o'zlarini bolalariga force qilishadi, kuch qilishadi. A particular profession, ba'zigi kasblarni which they feel ular his qilishgan suitable for their children. Bolalariga mana shu kasb yaxshi deb his qilishgan. Mana hatta like interesting facts buni ham qo'shib qo'yamiz xudo xolasa. Mana endi hop qayerga yetib keldik? Mana the child is not questioned. Hech qachon child bola so'rab ko'rmaydi about his or her desire for a professional which turn leads to poor academic performance in a particular field. Bola so'rab ko'rmaydi o'zini like xohlagan desire for a professional xohlagan kasbini which turn leads to poor academic. Like poor academic means performance, like failure bo'ladi, muvaffaqiyatsiz bo'lib qoladi. Which particular field ko'p hollarda. In a Indian newspaper like Hindiston gazetalarida all the physiology discussed. Hamma fizik like nima deydi? Nimalarda like haligi ag'achman deydi-yu. Xolos fizik physiologist discussed, xolos discuss muhokama qilishdi. Psixolog topshamlayman. They all agreed that hammasi rozi bo'lishibdi when children fail to meet their parents' expectation. Qachonki u ota-onasi xohlagan bola bo'la olmaganida, when children when all they need to some solace. What does it mean, solace? Taskin o'yinchoq. Ularga taskin o'yinchoq kerak edi ekan deyapti. Hop, but their parents refuse. Bularni qaytaradi deyapti. Sympathize with them. What does it mean? Pause 1 minute. Sympathize with them. Own capability. O'tdik, mana shu yerga yetib kelibmiz. Sympathize with them. Shuni ChatGPTdan shu like hamdard bo'lmoq. Hamdard bo'ladi. Hamdard bo'lmoq. Like sympathize with them. Hamdard bo'lishda like refuse qiladi, qaytaradi. And it is here they feel trapped by emotions. Like nima deydi? Trapped by emotion, tuyg'ulari domida qolmoq, tuyg'ularini qamalib olmoq, tuyg'ulari bilan qolib ketadi. Shunaqa demoqchi. Trapped that they can't handle. Ular hech narsani eplay olmagandek, xullas boshqara olmaydi, chiday olmaydi. Men ota-onam xohlagan farzand bo'la olmadim. Shunaqa narsalarni to'liq o'ylashadi demoqchi. That is why. Bu nimaga? Many young people in India choose to commit suicide. Undan keyin tashxis qilgandan keyin nimaga men buni bo'la olmadim? Shunaqa oshnalariga solishtirgandan keyin commit to suicide means like harakat qilib ko'radi. Suicide o'z joniga qasd qilishga. In 2008 in Bengal there were 930 suicides by students. 900 nafar studentlar o'z joniga qasd qilishibdi 2008-yilda Bengalda. After Bengal comes Maharashtra with 757 suicides. Bengalga kelganda 750 ta yana jon qasd qilish bo'libdi. We see many young people sitting with a frown face, xo'mragan yuzda ko'rishimiz mumkin. Depressed, tired and physical pain, physical og'riqda when they in school. Maktabdaligida. This is because bu nimaga? They fear not be able to live up parents' expectation.
ular ota-onasi mos, ular misol uchun ota-ona aytgandek, ota-ona shu kasbda bo'lasan degandek bo'la olmaganligi uchun like worrying about, they keep on worrying about matters. Ular o'ylashadi shu haqida, such as I will be able to get 90% up, 90% above. Men 90% tepadaman. Will I get first rank in a class? Men birinchi o'rinni olaman maktabda, sinfda. What will I say to parents if I don't get marks? Men yaxshi baho ololmasam men ota-onamga nima deyman? Shunga o'xshash narsalarni aytadi. Today many parents have high expectation. Hozirgi kunda deyapti, bugungi kunda deyapti. Parentslarda juda ko'p ota-onalarda farzandlaridan high expectation, katta umidlari bor deyapti. By putting too much parental pressure, like ota-ona bosimi can be harmful. Harmful bo'lishi mumkin, zararli bo'lishi mumkin. Because not every child, hamma bola ham can handle a lot of pressure. Har biri ham like bosimni ko'tara olmaydi demoqchi. Thank you for attention. See you soon. Rahmat hammaga. Yes.